Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh aziz do'stlar, sizlarni yana bir bor yangi video roligimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, sizlar bilan men Anvar Isroilov o'z taksi kanalida. Kanalda kimda-kim yangi bo'lsa albatta xush kelibsiz deb qolaman va kanalga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Bugun xudo xolisi inshaalloh biz Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida bilmaganlar uchun taksi faoliyati bilan shug'ullanamiz va o'sha taksi faoliyatida qanaqa nechi pul ishlasa bo'ladi, shu haqida qisqacha tushuntirib o'tamiz va bugün xudo xolisa ish kunimiz boshlaymiz. Hozir sizlarga sanani soat ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib turganingizda 21 may soat millarimiz 17:43 bu degani 15:06 abeddan keyin. To'g'ris, biz xudo xolisa ishga chiqamiz va ertalab 6:00gacha ishlaymiz. Va sizlarga hozir kechagi rezultatimni ko'rsatib o'taman. Kechagi 12:00dan keyin ko'rib turganingizda mana bu yerda 6572 rubl mana ko'rsatib o'tdi azizlar. 6572 rubl ishlaganmiz. Mana shuni keyin oxirida ajratib tashlaymiz. Hozir biz liniyaga chiqamiz. Liniyaga chiqamiz va faqat Detskida ishlaymiz. Kechqurun soat 9:00gacha Detskidan beryapti, uzoqdan beryapti. 5 km 300 padachi bilan beryapti. Xullas soat 8:00-9:00larigacha Detskiga harakat qilamiz. O'ziga berganiga hech qanaqa padella urmasa mana KSM bilan beryapti 2 kilometrdan 1.21 aviakonstruktor tarif Detski. Zakaz oldik. Unda biz zakazga yo'llanamiz. Xudo xolisa birinchi zakazimiz inshaalloh ko'ramiz. Koda ketasan bilmayman deganday azizlar bizni kuzatib boring va videorolikni oxirigacha ko'rasizlar degan umiddaman do'stlar. Aziz do'stlar, birinchi zakazimizni ham tugatamiz. 30 daqiqa 12 km masofa 580 rubl. Tarif Detski do'stlar. Marshava Blyukhara tarafga keldik. Kushyavskiy daroga 12 km do'stlar. Yangi domla Novostroykadan qaraylar. Xana chiroyli qurilgan. Do'stlar, endi biz darsh davom etamiz. KSN bor mana ko'rib turganingizda. Darsh xudo xolisa davom etamiz. Videoda ko'rayotgan bo'lsanglar, ana 5800 bo'ldi. Bu ish boshlayotgan paytim ko'rganingizda 6572 rubl edi. Pokupka smen qilganimdan keyin pokupka smenda avtomatik Yandex minus qilib tashlaydi. O'shaning uchun balans minus bo'lgan, biz pokupka smenda hisoblamaymiz. Va o'sha 6500 so'm, 6500 so'mcha qoladi. Xudo xolisa video oxirida yana tushuntirib o'taman. Azizlar, bizda ikkinchi zakaz ko'rib turganingizda 12:30 daqiqa 269 rubl tarif Detski bo'lgan do'stlar. Zakaz yozish qilamiz. Polistrovskiy prospektga keling, devorlar ichida. Qaranglar, endi bahor keldi. Peterga ana daraxtlar endi yam yashil bo'lib, chiroyli bo'lib, quyosh chiqib turibdi do'stlar. Darsha biz ishimizni davom etamiz. Azizlar, bizda 3-chi zakaz 13 daqiqa ko'rib turganingizda 277 rubl. 277 rubl tarif Detski. Krajdanskiy prospektga keldik Polistrovskiydan. 5 km masofa. Dalsha davom etamiz do'stlar. Azizlar, bizda keyingi zakaz ko'rib turganingizda pashta 37 daqiqada zakazimizni zayashd qilamiz. 880 rubl. Kondratskiy prospektdan posyolok Svertlovaga keldik do'stlar. 37 km ko'rib turgan, 37 daqiqa mana. Posyolok bu shahardan sal tashqariroqda. Dalsh ko'ramiz, xudo xolisa bu yoqdan bir yaxshi zakaz olib chiqib ketsa inshaalloh yaxshi bo'ladi azizlar. Ishimizni davom etamiz. Azizlar, bizda keyingi zakaz prospekt Naukiga keldik. Obuxovskiy oboronidan 689 rubl tarif Detski do'stlar. Svertlovadan pusta chiqdik va mana shu zakaz berdi. Oldik va 689 rubl plus 100 rubl deb nachay deb tashlab ketdi nalichka bilan do'stlar. Dalsh ko'ramiz, davom etamiz ishimizni xudo xolisa. Hozircha Detski berib turibdi. Bu soat millarimiz mana ko'rib turganingizda 21:17. Endi ko'ramiz, ozroq ishlaymiz. Xudo xolisa keyin soat 10 dan keyin sentrga qarab harakatlanamiz Moyrayonga. Azizlar, bizda keyingi zakaz ko'rib turganingizda pashta 23 daqiqada zakazimizni zayashd qilamiz. 533 rubl tarif Detski Rustaveli ulitsadan Yaninoga keldik. Pasyodik Yanino Garatskoy nalichka zakaz.
Pasajerimiz 600 rubl verdi ona. 600 rubl. Bizde çi dedi. Çivi dedi. Rahmet dedim. Dedikken şuna şu tarafları var. Yaşı anca yine. Çivili çıp durardı. Ekonomiye nispeten ana dostlar. Bizde koruyduken ileri saat 10 oldu. Keç kurun. Haliyem. Eyni bana kumbat yaptı. Oji Peter'da Bela'yı noçla Huda Halisi başlığını yaptı. Dostlar bizde Moira'yan başlandı. 6,5 dakikada kurup durgen ile de 275 rubl. Tarif ekonom oji dostlar. Bizde King'i zakat bana Kaysen plan. Kurup durgen 3 kilometre 700 10 dakika. Moira'yan nima degani ko'pchilik so'raydi. Mana shu fioletovi zonani o'sha Pavishini Sprosga qo'yib qo'yamiz. 4,5 kilometrga qo'yganman hozir Moira'yondi. Ana shu 4,5 kilometr gradusda zakaz beraveradi, chiqarmaydi. Xullas, lekin mana shu Moira'yonga ham pokupka simen bo'lsa ham 9% komissiya olayandik. Biz mana Garoxovaya ulitsadamiz, Garoxovaya. Do'stlar, endi zakazga boramiz, ko'ramiz bu zakazimiz xudo xolasa. Nechul bo'lar ekan. Keflab boshlandi. 12 gacha faqat detski bo'ldi. 12 dan keyin mana endi ekonom do'stlar. Darsni davom etamiz. Azda bizda keyingi zakaz ko'rib turganingizdek 11 daqiqa oplata nalichi 344 rubl. Buni to'lab yuborishdi. Pasajer o'zi ham yana 100 rubl chevi berib ketdi. 444 rublga tushdi. Mana ko'rib turganingizdek fioletovi zona mana ana shu chiziqni ko'ryapsizlarmi? Mana shu yonidagi zelyoniy mana shu Moira'yon turibdi mana 4,5 km. Kaysen 3-1. Pavishini Spros deydi bu. Ko'pchilik agar bilmasa savol beradi. Narx baland bo'ladi. Dvoynoy, troynoy hisoblaydi narxni o'shaning uchun. Pavishini Spros. Darch bosamiz do'stlar, xudo xolisa. Ertalab soat 6 gacha seminamiz bor. Nasib. Bizda hozir esa mana 12 dan 40 daqiqa o'tdi. Bizda keyingi zakaz ko'rib turganingizda 5,5 daqiqada zavesh qilamiz. Isakovskiy sabor keldik. 272 rubl tarif ekonom. Do'stlar, mana Isakovskiy sabor Sankt-Peterburg. Do'stlar, mana Nachnoy Peter. Mana ko'rib turganingizda piyolani o'rab qo'yishibdi, bayram bo'ladi. Tengorda deydi, shaharda tug'ilgan kuni deydi, nima deydi mana? Isakovskiy sabor, xullas. Shu shahar tug'ilgan kuni bayram bo'lar ekan, do'stlar. Astoria degan gostinsa. Xullas shunaqa, do'stlar. Darsni davom etamiz. Bizda keyingi zakaz ko'rib turganingizdek 9 daqiqa zakaz zavesh qilamiz. 483 rubl Sretni prospektga keldik. Vasiliyskiy ostrov. Pasajer esa 500 rubl berib tushib ketdi. Ish juda ham qizg'in ketyapti. Allohim xursand qilib baraka yog'yapti dedim. Nima deydi? Birgaxon gap bor edi. Kaysin yonsa Anvar aka baraka yog'yapti derdi. Abbos degan ukamiz taniysizlar. Xullas shu, Allohga shukr, Allohim beryapti. Mana yomon emas, 10 minutga 500 rubl bu juda ham ajoyib ko'rsatkich o'shaning uchun. Do'stlar, darsni davom etamiz. Ishni ko'ramiz mana shahar. Mana shu Vasiliyskiy ostrov, Sretni prospekt do'stlar. Bizda biz zakaz zavesh qilamiz. Ko'rib turganingizdek 39 daqiqa sentrdan. Xo'p, 39 daqiqa zakaz zavesh qilamiz. 818 rubl ko'rib turganingizdek aktivnosti ham tushiribordik. Xullas, sentrdan keldik. Kamishovaya ulitsaga. Mana do'stlar, ish yomon emas, xudoga shukr. Soat mellarimiz 3:25. Mana ko'rib turganingizdek 22 may voskresenye bozorga o'tdi. Mana tong yorishyapti, ko'rib turganingizdek. Xudo xolisa, darsni davom etamiz. Sog'lig'imiz. Inshaalloh ko'ramiz rezultatni do'stlar. Azizlar, bizda keyingi zakaz ko'rib turganingizda 29 daqiqa zakazimiz zavesh qilamiz. Ravna 1000 rubl zakaz nalichi. Morinaga keldik. Morina Varansovskiy bulvar sentrdan. Esingizda bo'lsa, Kamishovayadan sentrga bordik. 734 rublga va sentrdan Morinaga keldik 1000 rublga.
Xudo xolasa qancha qoldi? 53 minut qoldi smenamiz tugashiga. Xudo xolasa yana 53 minutdan keyin xudo xolasa ish jarayonini etobga qilamiz nasib bo'lsa. Azizlar, bizda keyingi zakaz ko'rib turganingizdek 32 daqiqa zakazimiz zarishit qilamiz. 923 rubl. Aeroport Pulkova keldik do'stlar. Pulkova aeroport Morenadan do'stlar. Endi sekin dam olib qo'yib, xudo xolisi inshaalloh uyga yetib olsak, nasib bo'lsa, keyin tag'ani qilamiz do'stlar. Aziz do'stlar, mana bugungi ish kunimiz ham o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Inshaalloh hozir rezultatni ko'rsataman sizlarga. Xudo xolisa rezultat ma'qul keladi degan umiddaman. Allohga shukr. Bugun ajoyib bo'ldi. Anchadan beri bunaqa rezultat bo'lmagan edi. Xullas, azizlar, bir boshdan hozir etagon chiqaramiz va keyin rasxodlarga ayirib tashlaymiz. Ishimizni shanba kuni boshlagandik, esingizda bo'lsa. 20 takam 6 da ish boshlagandik, hozir 7:14 bo'ldi. Ana 22 may bozor kuni o'tdi. 13 soatlik ish vaqti bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, mana 21 may kuni, mana 21 12 gacha bo'lgani 9565. Esingizda bo'lsa, ishga chiqayotgan paytim 6500 qanchayam bor edi, 6500 deylik. Hozir o'shandan 9500dan 6500 ayirib tashlasak 3000 toza qolyapti. Bu 12 gacha smenadan tashqari 3000 rubl. Va 12 dan keyingi rezultat mana bugunga, bozor kuniga, mana 22 mayga o'zi 6000 rubl. Bu ham chesta o'zi. 6000 rublga 3000 o'zi 9000 rubl bo'lyapti. Do'stlar, bugungi smenamizga 13 soatga 9000 rubl ishlaganmiz. Obshiy o'shandan endi rasxodlarga chiqarib tashlaymiz. Rasxodlar qanaqa? Arenda. Endi menda ko'pchilik kommentariyaga ham yozyapti, mashina o'zingizniki-ku, nimaga arendani hisoblayapsiz, deyapti. Azizlar, hammada ham mashina o'zida bo'lmasligini uchun, masalan, premier qilib o'sha yangi ish boshlamoqchi bo'lganlarga yoki hisob-kitob ko'rsataman, shunda tushunarli bo'lish uchun premier qilibdi. Misol 1500 o'rtacha arendaga ajratib tashlasak, 1500 o'rtacha arenda 1200 benzin, srednye 1200 rublga benzin 2700 rubl bo'lyapti va 800 rubl o'rtacha bir kunlik yeb ichariga rasxodingizga ko'chadagi o'zingizni rasxodingizga ajratsak 800 rubl 3500 rubl grязni chiqib ketadi yana mana shu rasxodlarga 3500 rubl 9000 dan endi 3500 ayirib tashlasangiz 5500 pul qolyapti bu toza degani. Mayli, o'shandan ham 5000 qolsin, yomon emas, Allohga shukr, barakasini bersin. Juda ham bugungi ko'ngildagidek ish bo'ldi. Allohim behisob shukr shunaqa g'oyiblardan berib turdi. Hammamizga ham shunaqa Allohim rizq nasibamiz beraversin, g'oyiblardan beraversin, kasbkorimizga Allohim baraka, fayz baraka beraversin deyman azizlar hammaga. Shu qatori bizga ham deyman. Shu bugungi rezultatimiz, mana ko'rib turganingizdek, mana shunaqa. Agar videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, albatta uzr so'rab qolaman azizlar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, boringlarga shukr. Hammalaringiz, oilangizga sihat salomatlik. Nimaki niyat qilgan bo'lsanglar, niyatingizga yetinglar. Azizlar, musofirda yurganlar eson-omon oilasi bag'riga, vatanga yetib borish inshaalloh nasib ro'zaylasin hammaga. Ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sog' bo'linglar. Har doim qo'lim ko'ksimda sizlar uchun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh azizlar. Charchamanglar. Sog' bo'linglar.